kechasi soat ikkida uyg'onib ketyapsizmi uyg'onib ketishdan oldin to'yib biron narsani yeginiz kel oldimi masalan biron bir to'yimli ovqat shokoladni maza qilib choy bilan ichmasdan uxlolmayapsizmi va kechasi soat ikkida yana ikkida yana ikkida har kuni ikkida shundoq ko'zingizni ochib uyg'onib olganingizni his sì, qilyapsizmi erta uyg'onib olib nima qilishni bilmasdan ko'zingizni yumib yotgan kunlaringiz bormi demak sizda sirotanin yetishmasligini uchinchi belgisi o'z o'zizdan kayfiyatingiz yo'qligi birdaniga g'azabingiz chiqib kimnidir urioryotgan ham bo'lishi mumkin undan tashqari sizda surunkali bosh og'rig'i o'z o'zidan birdaniga boshlanib qoladigan bosh og'rig'i og'riveradi og'riveradi dori ichisak qoladi qolmaydi va mana shu belgilarni birdaniga qo'shsak jahl chiqib baqirib orishingiz bosh og'riq tunda soat ikkida birdaniga ko'zingiz moshday ochilib uxlolmay yotishingiz ertalab erta uyg'onib olishingiz va miya hech ham dam olgandek turishi siz uyqudan oldin ovqat yemasangiz bo'lmaydigan darajada bir narsani istab ovqat yeb olaverishingizni hammasi serotonin kamligi belgilari hisoblanadi demak serotonin kamligiga olib keladigan qanday holat va qanday vaziyatlar bor shu haqida tushuncha olamiz demak serotonin shunaqa garmonki borib biron bir meditsina laboratoriyasiga borib mening serotoninimni tekshirib ber deyish iloji yo'q boshqa garmonlarni tekshirishingiz mumkin ammo serotoninni tekshirishni hech ham iloji yo'q endi kim bilsin endi boshni ichidan bir qandaydir bir yo'llar bilan olib bo'lmasa agar kelajakda hozir serotoninni aniqlashni hech ham iloji yo'q serotoninni aniqlash uchun psixiatr psixoterapevt belgilarni yozib chiqadi va sizga serotonin kamligi haqida tashxis diagnoz yoki bir sizning organizmingizda bo'layotgan jarayonlarni aytib berishi mumkin serotanin nima uchun kam bo'ladi keling biz o'sha miyamizga murojaat qilsak miyamizni ichida xuddi dengiz otiga o'xshagan korteks simplek gipokamp degan joy bor gipokamp xuddi otga o'xshaydi dengiz otiga o'xshaydi ana shu dengiz otini ichida kimdadir g'urbat qora hayot g'am nima qilaman bolalarim nima qiladi o'zim nima qilaman endi nima bo'ladi degan mana g'am bilan mana shu ich to'la va endi bu mana shunday harakat qilaverganda mana shunday harakat qilaverganda tanangiz ham sizning kayfiyatingiz ham sizning organizmingizdagi barcha jarayonlar ham mana shu qorantirlik bilan ishlashni boshlaydi va bizning miyamizda judayam ko'p nerv neyronlar bor shu neyronlarni ichida qaysidadir yaxshi kunlar qaysidadir yomon kunlar qaysidadir xursandchilik qaysidadir yomon axborot saqlangan aytaylik mana bu xursandchilik neyronlari mana shu neyronlarni ichida yaxshi narsalar yozilgan va shu bizning tanamizni ichida Uh, neyronlarni qop qoralari saqlanib qolgan endi qaysidir insonni gipokampidagi uh, mana shu garmon sastavi qoramtir bo'lsa u hayot sxemasini asasaleydi yomonlik garmonlari yomonlik xotiralari uh, yomonlik sxemasi bilan endi bu odam negativ fikrlaydi xohlasam an bironta yaxshi narsa o'ylab topa olmayman shu o'ylayman gulga qarayman gulga qarab turib ham meni xayolimga anavni yiqilib tushgani anavni yiqilib ketgani anauvni kelolmay qolgani erisha olmagani o'qishga kirolmay qolishi kasal bo'lib qolishi kelaveradi mana mana shu insonni gipokamni ichidagi qoramtir fikrlar uni hayotdagi qoramtir sxemalariga qoramtir assotsiatsiyalariga olib keladi endi boshqa bir insonni o'sha gipokampida yaxshi garmonlar mavjud va u insonlar har narsani yaxshi tarafini ko'ra oladi bitta yomon tarafini ko'ra olsa ham undan keyin u yaxshi sxemalar bilan yashaydi mana sizga tushuntirib berdim qaysi bir insonni qaysi bir insonni mana shu gipokamp ichidagi holat negativ garmonlar sastavi bilan va negativ bu bir birini boshqaryapti boshqargani zamon boshqargani bilan birgalikda ularni fikrlash jarayoni ularni aytaylik hayotdagi sxemalari mana bunday yashayman mana buni qila olaman mana bunga erisha olaman mana bunga qadam qo'yaman emas yomonni hozir borib urushib kelaman hozir joyiga qo'yib qo'yaman hozir tanqid qilib yuzini ochib beraman orqasidan borib shu narsani yuziga aytaman degan energiyasini negativ obrazlarga sarflash jarayoni bo'ladi ikkilanish jarayoni bo'ladi nolash jarayoni bo'ladi yig'lash jarayoni bo'ladi endi kimnidir miyasi ichida mana qaranglar yaxshi obrazlar garmonlar saqlanyapti va endi mana shular mana shu mana shu lar mana shu insonni yaxshi pozitsiyalarni pozitsiyalarni egallashiga risk qilishlariga -like, ya'ni tavakkal qilishlariga -like. man epa olaman deb maqsad qo'ya olishlariga -like. maqsadga qaror chiqarishiga -ol olib -like. keladi qisqa muddatli juda e judayam og'ir stresslar serotoninni pasaytirib yuborsa va boyagi aytganimdek holatlar e birdaniga ovqat yegisi kelib -e qolib uyqusi yomon bo'lib -e yomon tushlar ko'rib -e Uh, keyin haligi uh, kayfiyati yo'q bo'lib uh, depressiyaga tushishiga olib kelsa uzoq muddatli stresslar esa panika atakalarga xavotir buzilishlariga uh, generallashgan xavotir uh, buzilishi bo'lib qolsachi kelib qolsachi yiqilib qolsamchi hushsanb ketsamchi bola o'qishga kir olmasachi u uh, ajrab ketsachi to'y buzilsachi degan e, xavotirli nerozlarga ge, olib keladi endi mana shu qop qora aytaylik miyadagi holatni qanaqa qilib qanaqa qilib oqartirish mumkin uni ichiga b yaxshi narsa qo'shsak oqaradimi oqaradi lekin oppoq bo'lmadi qaranglar oppoq bo'lmadi buni bitta yo'li buni to'kib tashlash mana to'kib tashlash va buni to'kib tashlagandan keyin uni ichiga uni ichiga yaxshi e, e, narsalarni solsakg u oqaradi u ocharadi u musaffo bo'ladi ya'ni birinchi yo'li boyagi qop qora narsani to'kib tashlash ekan mana shu to'qib tashlashni psixoterapevt bajarib beradi miyangizdan o'chirib beradi miyangizdan o'chirganda va uni o'rniga yaxshi narsalar solishga imkon bo'ladi mana shu imkoniyatni insonni o'zi bajara olishi mumkinmi serotoninni ko'tarib sun'iy ravishda işte. o'zini o'zi haligi botqoqlikdan tortib olgandek sochini o'zini muhaaligi tortib cho'kib uh, ketayotgan joydan suvdan chiqarayotgandak qil oladimi albatta buni imkoni bor yuz foiz demasam ham imkoni bor bu xuddiki mana shu oram tir holatni uh, yorug'lik bilan to'ldirib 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 ochartirishga o'xshaydi ammo psixoterapevt qilib bergan mana shuni butunlay miyangizdan o'chirib tashlaganga o'xshamaydi hop nima bo'lganda ham men sizlarga ana shu depressiv holatda ana shu miyangizda aylanayotgan negativ qoramtir holatlardan chiqib ketishni to'rtta sirini aytib o'taman bundan oldin esa serotonin haqida yana chuqur biroz bilimlar olamiz nerotransmissor podshoh xursandchilik va baxt mamlakatini podshosi serotanin serotanin ishlab chiqarilishi insonni mana shunday quvnashiga ichi ichidan xursandchilik kelishiga va kayfiyatni ko'tarilishiga stresslarga berilmaslikni paydo qilishga ishtahasini normal bo'lishiga kuchini yetarli bo'lishiga bexavotir tinch uyquda mazza qilib kechasi uyg'onib ketmasdan tush ko'rmasdan uxlay olishiga mustahkam uyqu bo'lishiga ovqatni yaxshi hazm qilishga yordam beradi serotanin kamligida kislotali tekirish bo'ladi og'izga yomon hid kelishi xuddi oshqozon ovqat yeganda dimlanib qolgandek qotib qolgandek holatlar bo'ladi qon iishini oshiradi serotanin va suyakda aytaylik kalsiy modda almashinuvini yaxshilaydi shuning oqibatida serotaninni baland insonlarda oyoq og'rimaydi kalsiy e, yemirilishi holatlari ayniqsa grija mana bu e, asxandroz holatlari bo'lmaydi serotonin yetishmasligi belgilarini yana birma bir aytib chiqsak ichakdagi muammolar migren doimiy charchoq uyqu va uyg'onishni har xilligi o'n birgacha uxlab olish kunduz kuni uxlab kechasi uxlamaslik xotira e'tibor diqqat idrob xususiyatlarini kamayishi bitta ishni bajarish uchun kuch topolmaslik ya'ni xotira sizlar o'ylaysizlar xotira faqat yodlagan narsangni yodlab olish yo'q bu xotira diqqat bilan ya'ni diqqatini jamlab bitta ishni masalan men mana shu biznesimda hozir kimgadir borib nimalardir aytib o'shalar bilan kelishib qaytib kelishim kerak degan diqqatni jamlab o'z resursini yo'naltirib maqsadni qo'yib o'sha maqsadga xulosani yasab qaytib kelishga kuch bo'lmaydi e bu qanday odam edi bu qanday kuchli biznesmen edi yoki bizni boshlig'imiz ishga ham kelmay qo'ydi hamma narsa o'zimizga qolib ketdi va hokazo holatlar paydo bo'ladi sabablari uzoq va yoki surunkali davom etgan stresslar insonni hayotda judayam ko'p qiynalganligi azobga tushganligi va bu azob va qiynalishlarni miyada tanada va o'sha gipokambni ichida saqlab turish asabiylashish xarakteridagi jizzakilik bitta narsani uzoq miyada xotirada asabiylik bilan jahl bilan saqlab qolish va urushib yurish miyada urishqoqlik miyada olmadim joyiga qo'yib qo'ya olmadim shu insonni ko'rganimda asabim buziladi uriyuborgim keladi bitta inson bilan urushib yurish miyaga yangiliklar kirmasligi dam olmaslik endi serotoninni qanday bosh ko'paytirsa bo'ladi birinchi ko'paytirish yo'li bu sayohat ekan ya'ni sayohatda insonni miyasiga yangiliklar yangi tabiat yangi insonlar xavfli odamlarni ko'rish kirib kelar ekan ammo sayohatni miyadagi mana shu holatdi desak uni ichiga uni ichiga ko'p miqdorda suvni quyilishi mana shu xuddi siz aytgan sayohat bo'ladi ya'ni to'liq olib tashlamaydi ammo o'sha miyadagi boyagi narsalarni yoqinlashtirib g'angin narsalarni xiralashtirib beradi ikkinchisi kuniga uch to'rt soatdan yurish yurganda ham mana bunday qilib yurish o'tmas ekan xuddi bola bola qanday yuradi bilasizmi bola yurmaydi bola kaptokdak sakraydi xuddi o'shanaqa sakrash mexanizmi ichaklarni bir xuddi spiralga o'xshab amortizatsiyaga o'xshab moshinani chuqurlikka tushganda amortizatsiyasi bir marta ishlab ko'tarib urganga o'xshab bizning ham tanamizni ichidagi ichaklar ichki organlar bir marta ko'tarilib urilishi kerak xuddi boladek boladek sakrashi kerak va undan keyingisi yangiliklar ya'ni inson o'zini hayotiga yangi insonlarni kiritish kerak и ularga qarab o'zidagi holatni taqqoslashi shu inson nimaga bunaqa deb o'sha insonlarni o'rganish kuzatish oqibatida ulardan kopiya olish mexanizmi va yana bir sizga eng asosiy serotoninni ko'tarish uchun xavotirli nevrozlardan palisik atakalardan chiqish uchun sizga bir yengil yo'lni taklif qilaman bu oldingizga maqsad qo'yish maqsadni otini hozir alohida maqsadni otini alohida hozir yozmoqchiman nima maqsad ekan nima maqsad qo'ysam menig serotoninim ko'tarilar kan nima maqsad qo'ysam men uh, mana shu sirotanin uh, kamligidan uyqusizlikdan kayfiyat yomonligidan uh, depressiyaga tushishdan hech narsaga qo'lim bormayapti degan narsadan chiqib ketar ekanman degan savolga aniq javobni hozir yozaman maqsad qo'ying maqsadingizni oti sog'lik bo'lsin bugun sog'lik uchun qadam qo'ying bugun miyangizdagi g'amgin narsalarni unuting o'zinizni unutolmaysiz bilaman bostilib keladi yopirilib keladi ammo yopirilib kelganda boladay sakring hayolam bo'lsa ham ana shu dam olishga sayohatga miya bilan bo'lsa ham sayohatga shoshiling internetdagi sizga kerak bo'lmagan manbalarga kirmang sizni qo'rqitadigan sizga g'amginlik beradigan ma'lumotlarni ichiga kirmang siz xursand yashashingiz uchun va siz menga aytishingiz mumkinda nimaga zebins opa mana shu bir xil odamlarni miyasida mana shu narsa saqlanib qoladi depressiyaga tushadi sog'lom odamlarni hayotida ham yomon narsa bo'ladi lekin u sog'lom odamlar bu yomon narsani to'kib tashlashga va yangidan yaxshi narsani paydo qilishga erishishadi nima uchun nima uchun ularni bizdan nima farqimiz bor dunyoda juda ko'p tekshiruvlar o'tkazilgan va eng asosiy tekshiruvni psixologik laboratoriyada martin seligman degan olim bajarganlar martin seligman nima qilgana martin seligman mana shu bitta joyga mana kuchukni yotqizib qo'yadi mana kuchuk va mana shu kuchukka to'q beradi besh olti kun davomida kuchukni mana shu eshigi ochiq bo'ladi va kuchuk yugurib chiqib ketadi mana shu kuchukni yana bitta joyga qanab qo'yadida endi mana bu eshigini yopib qo'yadi kuchuk bir marta yuguradi ikki marta yuguradi uch marta yuguradi besh marta yuguradi va chiqa olmagandan keyin kuchuk tokni ta'sirida ingrashni boshlaydi endi mana shu kuchukni boshqa bir joyga qo'yib qo'yib eshikni katta qilib ochib qo'yib tok bermasa ham kuchuk ingrayveradi mana kuchuk chiqmayapti ingrab yotibdi martin selikman bu tekshiruvini otini yodda olib qolingan baxtsizlik sindromi deb atadi ya'ni kimlarnidir miyasida yodda olib qolingan sxemalar yodda olib qolingan holatlar e, bilan yashaydi dedi martin seligman mana bizning o'sha miyamizdagi gipokamp korteks simpleks degan joy mana shu joyning ichida kimdadir yodda olib qolingan mana shu holat o'sha garmonlar sostavi va o'sha sxemalar bilan yashash yomon bo'lib qoladi yomon bo'lib qolsachi xavotirlansamchi e, ki. e, keyin dabdala bo'lsachi degan narsalar bilan yashash kimdir esa mana shu narsani to'kib tashlay şey oladi va yangi sxema yangi yashash tarzi yangi uslubini yarata oladi bu esa bunday insonlar esa miyani neyplastikligiga ya'ni miyani yangilanishiga miyani ichidagi neyronlarni o'zgarib o'rniga yangisi kirib keli, kelishiga ke, erisha oladigan insonlardir boshqachasiga aytganda o'sha xarakteridagi bolalik xarakterlari bitta narsani ushlab olish o'tmish bilan yashash yomon ko'rgan odamni unutolmaslik o'ch olish e, ko'ngilga olib yurish xafa bo'lib yurish o'sha e, bitta narsa bilan pichirlash e, keng qamrovli e, dunyoqarash paydo qilolmaslik xafa qilgan insondan o'ch olish unga alamzadalik bilan yashash va o'shani asosida qaror chiqarish o'shani asosida yomonliklarni <laughs> o'zida shakllantirish bu o'sha miyani o'zidagi yomon narsani to'qib tashlamasligiga bu esa insonni miyasini qarishiga tanasini qarishiga kasalliklar shamollashlar tanasidagi qarish protsesi ya'ni ostexondroz artroz e, gepatoz e, ichakda buyrakda hamma joyda e, muammolar boshlanishiga olib keladi agar siz serotoninni ko'tarmoqchimisiz agar siz yaxshi oplamoqchimisiz siz e, miyangizni tozalab tashlamoqchimisiz birinchi o'rinda siz hissiyotlaringizni e, boshqarishingiz kerak sizning hayotingizda eng yaxshi yorqin kayfiyat bo'lishi uchun miyangizni ichida eng yaxshi garmonlar jumbushga kelishi uchun mehnat lozim mehnatni oti sog'lik uchun harakat qilish bizga murojaat qiling to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki telegramdan bizga murojaat qilishingiz mumkin bizni boshqa sahifalarimiz platformalarimiz youtube instagram telegram hamda facebook orqali ham murojaat qilishingiz mumkin ayniqsa bizni rasmiy rasmiy saytimizda sizga aytib o'tilgan serotanin haqidagi barcha ma'lumotlar saqlanib turibdi ularni kirib o'qishingiz mumkin ayniqsa hozir qo'ng'iroqchani bosing youtubedan bizning a'zomizga aylaning muxlisimizga aylaning bizga murojaat qiling nevrozlarda psixolog psixoterapevt hamda miyangizdagi yomon narsalarni o'chirib tashlaydigan enderterapevt zerus ahmedovaman